550 ming so'mdan sotilgan mana mana shu naborimizni 20 aprelgacha 550 ming so'mdan qilib beramiz. Devalt variant, Makita variant. Buni bilasizlar, mana mana bu tepa generator tepasidan tashab ko'rganmiz. Hech narsa bo'lmagan. Endi ko'rishingiz mumkin. Nima uchun hech narsa bo'lmaganligini ko'rishingiz mumkin. Mana mana bu taraflarida rezina, protivudarni, batareykalari, indikatori bor. Aytgancha buni arzonchisi bilan adashtirib qo'ymaysizlar. Arzonchilar juda ham ko'p va batareykasi ichida to'liq 5 ta baraban qo'yilib joylashtirilgan. Ishlashiga qaranglar mana. Sekin oborot, mana bu tez oborot. Endi udariga qo'yamiz. Udari ham bor. Mazami? Buni orti nima bo'lish kerak? Uy sharoitida olib qo'yish uchun bu professional emas. Uy sharoitiga bitta olib qo'yadigan bo'lsangiz, bemalol uyda endi 5-6 yil xizmatingizni qilib bersa kerak. Xo'p, bistra zaryadka komplektida hamma narsa bor. Mana mana shu ko'rib turganingizni o'zi boradi. Aytgancha, O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ham bor, faqat pulli. Uylarni tegigacha, eshiklarni tegigacha olib boradi. Ko'rasizlar, yoqmasa qaytarib yuborsanglar ham bo'ladi. Ishlatib ko'rasizlar, yoqsa, olasizlar, yoqmasa shuni qaytarib yuborsanglar ham bo'ladi. Nu, dastavkasi pulli yetib qo'yamiz. Narxi 450 ming so'mdan 20 aprelgacha ulgurib qolinglar. Ulgurgan ulgurib.